Bizni karaoke kolonkalarimiz kelishda davom etyapti. ZQS zavodimizdan 8302 modelimiz kelgan. Bo'yi 95 sm, 1 metrga yaqin, juda katta chiqqan kolonkamiz bo'ladi. 3 ta karnayli bo'ladi. Свет muzikalar har xil rang bo'lib aylanib yonadigan kolonkamiz. Ovozlar bas, stereo, eho hammasini регулировка qilsa bo'ladi. Juda baland chiqqan ovozlarni ham mikrofoni o'zida bitta bo'ladi, беспроводной zaryadka olib ishlaydigan mikrofon bo'ladi. Fleshka, Bluetooth, AUX, radio, qo'shimcha mikrofonli ulasa bo'ladi. Mana усилитель lari ham juda chiroyli chiqqan. Pultni zaryadchi simlari komplektida. Bu kolonkamizni aravacha qilib itarib olib yursa ham bo'ladi. Ballonchiklari bor mana orqasida. Bu kolonkamizni narxini скидка da 580 ming so'mdan qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari bor. Доставка xizmati pulli bo'ladi. Заказ beraverasizlar. Qatga kerak bo'lsa chiqarib beramiz. Mana shuni tekshirib, yangi упаковка da bo'ladi.